Salom do'stlar, dasturchilar o'z platformasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan narsamiz Windows'ni zaishtasini o'chirishni bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Windows'ni zaishtasini o'chirish bizga nimaga kerak qolishi mumkin? Ya'ni sizlar Photoshop o'rnatmoqchi bo'lsangiz, mana bu Windows buni virus bor deb qabul qiladi va o'shaning uchun Windows zaishtasi Photoshop o'rnatgani yo'l qo'ymaydi. Va turli xil o'yin, turli xil programmalarda ham Windows zaishtasi bularni virus deb qabul qilib oladi-da, sizlarga o'rnatishga yo'l bermaydi. Buni oldini olsa bo'ladi. Buni o'chirish uchun biz birinchi bo'lib mana bu strelkani ustiga bosamiz va undan so'ng mana bunga kiramiz. Kirib olganimizdan so'ng zaishta o't virus ustiga bosamiz va bu yerdan управление настройкani ustiga bosamiz. Va bu yerdagi выключительlarni отключить qilib chiqamiz. Va qarabsizlarki, bizda Windows'ni безопасность rejimi o'chadi. Shuna qilib, безопасность rejimini o'chirishingiz mumkin. Va bemalol o'yinlarni, Photoshoplarni va boshqa bir qancha dasturlarni bemalol o'rnatsangiz bo'ladi. Azizlar, videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.